O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi bilan so'z erkinligi kafolatlangan. Ochiqlikka, jamoatchilik nazoratiga otlangan har bir fuqaro birinchi navbatda bu faoliyat katta mas'uliyat ekanligini, uni suiiste'mol qilish og'ir oqibatlarga olib kelishini, shuningdek, qat'iy javobgarlikni talab qilishini tushunishi lozim. Shu bilan birga ochiqlikni niqob qilib olib, xalq ishonchini oson pul topish manbai, davlat idoralari hamda huquqni muhofaza qilish organlariga tahdid qilish quroli, jamoatchilik nazorati institutini omma kayfiyatiga ta'sir qilish instrumentiga aylantirib olganlar ham yo'q emas. Elita media mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli Taftish.uz vakillari yuqorida ta'kidlaganimizdek jamoatchilik nazorati kabi adolat pardasi niqobi ostida jinoiy guruh tuzib, tovlamachilik va firibgarlik sodir etib kelganlar. Bular jinoiy guruh yetakchisi Taftish.uzning norasmiy rahbari 1988-yilda tug'ilgan G'ayrat Abirayev, jinoiy guruh a'zolari muxbirlik lavozimlarida ishlagan 1992-yilda tug'ilgan Azizjon Yo'ldoshev, 2000-yilda tug'ilgan Sardor Hamidov, 2006-yilda tug'ilgan Marjona Ishquvvatova hamda 1998-yilda tug'ilgan Dilshod Nishonovlardir. Jinoiy faoliyatini daromad manbaiga aylantirib olgan Abirayev boshchiligidagi jinoiy guruh murojaatchilarni aldash bilan bir qatorda fuqarolarni obro'sizlantiruvchi yoki boshqa usulda sharmanda qiluvchi videolarni tarqatish bilan tahdid qilib yoki shunday videolarni internet orqali e'lon qilinganidan keyin o'chirib berish evaziga fuqarolardan pul talab qilish bilan shug'ullanib kelgan. Ya'ni kelib tushgan murojaatlarni yoritganligi uchun bir tarafdan mablag' olgan bo'lsa, tayyorlangan materiallarni o'chirib yuborish uchun ikkinchi tarafdan pul talab qilishgan. Joriy yilning noyabr oyida jinoiy guruh a'zolari Yo'ldoshev va Nishonovlar jinoiy guruh rahbari Abirayevning topshirig'iga ko'ra Chilonzor buyum savdo kompleksi rahbariyati bilan mazkur hududdan do'kon sotib olgan fuqaro o'rtasidagi kelishmovchilik haqida bozor ma'muriyatini obro'sizlantiruvchi video lavha tayyorlab, joriy yilning 5-dekabr kuni Taftish.uz YouTube kanaliga joylashtirilgan. Bizning bozor hududiga Taftish.uz muxbirlari keldi. O'rganish davomida biza hamma hujjatlarni asoslantirib berdik ularga. Ularni so'ragan barcha savollarga javob berildi. 3,5 soatcha syomka bo'ldi bozor hududida. Keyin joyga chiqib ham ularga ko'rsatib berdik. Qaysi magazin qayerdaligi, u magazinlarning hujjatlari hammasini keltirib berdik, ko'rsatib berdik. Keyin ketishdi. YouTube ijtimoiy tarmog'ida Taftish.uz kanali orqali o'sha jurnalistik tekshiruv videolari tarqatildi, qo'yildi, ommaga havola qilindi. O'tda umuman montaj qilib, ko'p joyini olib tashlab, aksionerlik jamiyatimizni obro'sizlantirishga, uni sha'niga putur yetkazadigan ko'p noto'g'ri ma'lumotlar ketgan. Vaholanki tadbirkor va bozor ma'muriyati o'rtasidagi ziddiyat allaqachon sud organlari tomonidan ko'rib chiqilib, qonuniy qaror qabul qilingan. Taftish.uz ommaviy axborot vositasi vakillari buni juda yaxshi bilishgan, lekin murojaatchining mablag'i evaziga material bir tomonlama yoritilgan. Shundan so'ng Abirayev jinoiy guruh a'zolaridan biri Sardor Hamidov orqali bozor ma'muriyati bilan bog'lanib, videoni o'chirib berish uchun 40 million so'm pul mablag'larini ta'magirlik yo'li bilan talab qiladi. Bartalik kiritamiz, bu siz bilan bizlar o'tamiz deb ishonch tushirib qilingan. Qimmat necha bo'larkan? Summasi 40 million so'm. Bir mumkin video. Yo'q, bo'lmadi. Narigi video bilan bog'liq masala o'shanda. Hangi videoni o'chirib tashlagan bo'ladi? Video qisqacha qilib uni ommaga tarjimon Telegramga chiroyli material berib qo'yamiz. Evaziga esa videodagi holat o'z tasdig'ini topmaganligi to'g'risida Telegram kanalda xabar joylashtirishga va'da beradi. Bo'ladigan gap, biz sizga qonuniy bo'ladi. Qonuniy deganda shu odam mana shunaqa murojaat qilgan edi. Bu odam murojaati sudi bo'ldi. Holat tasdig'ini topmadi. Deb o'rnida material qo'yiladi. Tabii o'tirilgan. Tushundingizmi? O'rnida o'sha material qo'yiladi. Bu tasdig'ini topmadi material. O'rnida o'sha materialni qo'yiladi. Bizi rahbariyat bilan maslahatlashganimizdan keyin rahbariyat bo'ldi, endi majbur bo'ldi, pulini beringlar, mayli berib pulini deyishdi. Keyin bizni adashmasam shu 29-dekabrlarda 10 million tashlab berdi. Keyin o'sha qolgan summani biz ko'chira olmadik, chunki banklar ishlamas edi, o'sha yangi yilga oldixga chiqib ketdi. Keyin 5-dan ish kuni bo'lishiga qaramay, ular bir necha marta so'radi bizdan pulni. Qolganini tashlab beringlar dedi. Biz ularga tushuntirdik. Qolganini tashlab beramiz, hozir pulimiz yo'q. Hisob raqamda pul bor, hisob raqamdan o'tkazib beramiz. Faqat o'chirib turinglar videoni, yo'q hamma to'lov tashlaganingizdan keyin o'chirib beramiz deb aytishdi bizga.
Keyin majbur bo'ldi bizni tartibot organlari ham ro'yxat qilishga. Ta'magirlik holatini niqoblash uchun bozor ma'muriyati Taftish.uz bilan 40 million so'mga shartnoma tuzishga majburlanadi. Bu ish Sardor Hamidovga topshiriladi. Shartnoma imzolaymiz, qolgan summasini 30 borsa o'chirib berasiz. Aka, kimga ushlab beramiz, aka? Nimaga ushlab beramiz, aka? Shu tariqa talab qilingan pullardan 10 million so'mi Sardor Hamidovning bank kartasiga tashlab beriladi. Ushbu jinoiy guruhning harakatlari ko'cha bezori to'dalarinikidan ortsa ortadiki, lekin hech qolishmaydi. Bu kimsalar shunchalik haddidan oshganki, bir necha o'nlab fuqarolarni ish o'rni bilan ta'minlab kelayotgan tadbirkorni obro'sizlantirish bilan qo'rqitib, chorasiz qoldirgan holda ko'p miqdorda pul mablag'larini undirishga urinishgan. Sud organlari vakolatini ham o'zlari amalga oshirishgan. Aniqlanishicha, jinoiy guruh a'zolari Eshquvvat va Yo'ldoshev va Nishonovlar 2025-yilning noyabr oyi boshlarida Samarqand viloyatida faoliyat ko'rsatuvchi qurilish firmasi Black Star mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati to'g'risida ikkinchi tomonning mablag'i evaziga uydirma tafsilotlardan iborat videolavha tayyorlab, Taftish.uz ommaviy axborot vositasi YouTube kanaliga joylaganlar. Undan tashqari, firma faoliyati to'g'risida yana ikkita video holatni tarqatish bilan tahdid qilib, kompaniya mudiri Xurshid To'rayevni Taftish.uz ofisiga chaqirtirib, boshqa videolarni chiqarmaslik evaziga avvaldan ikkita tadbirkor o'rtasida 20 milliard so'mlik shartnomani ustidan go'yoki qarzi qolganday ko'rsatib, bir oy muddatda qo'shimcha 20 milliard so'm berishni majburiyati haqida tilxat yozdirib olganlar. Muddatini o'sha 15 kun deyaptilar. Mana shu muddat uchun bizga muammo chiqqan. Bizga puldan muammo yo'q. Asosiy masala muddat. Yana tortishmaslik uchun men bir oy vaqt olaman. Shu bilan birga ishchanlik obro'siga qayg'urayotgan tadbirkorning katta miqdordagi pul berishiga osonlikcha ko'nganligidan xursand bo'lgan guruh a'zolari jinoiy to'da foydasiga alohida 60 million so'm talab qilib, jinoiy yo'l bilan olinayotgan pullarni niqoblash maqsadida Taftish.uz bilan 60 million so'mlik shartnoma tuzishga majbur qilishgan. Tadbirkor belgilangan muddatda pulni bera olmaganidan keyin jinoiy guruh a'zosi Eshquvvatovaning tahdidlari ortidan Yo'ldoshev va Nishonovlar tadbirkorni obro'sizlantiruvchi videolarni o'z kanallarida tarqatishgan. Aka, 3 minut emas, 6 minutdan emas, 10 minut kutdim. Qanaqa? Bugun soat 6:00 da efir bo'ladi. Xullas efirda prime efir ketadi. Prime efirda hammasi ko'riladi, qo'yiladigan bo'ldi. Sizlarni biz shuncha kutdik. O'zi aslida menimcha shu 3-dekabrmi, 1-dekabrmi? Xullas o'sha paytda berib tugatishinglar kerak edi. Bir oy muddat so'ragandilar-da. Bo'ldi, shu bilan ana qilamiz. Keyin sizlar ofisga kelsanglar, sizlar bilan o video chiqarish masalasi bo'yicha gaplashamiz, xo'p? Chorasiz qolgan tadbirkor ushbu videolarni o'chirtirish evaziga joriy yilning 8-yanvar kuni jinoiy guruh a'zolaridan birining bank kartasiga 30 million so'm pullarni o'tkazib bergan. Jurnalistik tekshiruv bahonasida go'yoki haqiqatni talab qilib, xalqqa yordam berayotganligini tinmay vaj qilib ko'rsatib, qonuniylikni ta'minlash borasida bong urib kelayotgan jinoiy unsurlar uchun aslida inson huquqi va qadr-qimmati sariq chaqaga ham arzimagan. Jumladan, jinoiy guruh a'zosi Nishonov 2025-yilning 9-oktyabr kuni Namangan viloyati Chust tumanida yashovchilar Yusupov va Tumorovlar o'rtasida sodir bo'lgan janjaldan xabar topib, tergov organlari tomonidan jinoyat ishi yurituvidagi materialga aralashib, bir tomonning mablag'i evaziga ikkinchi tomon bo'lgan Tumorovlar oilasining sha'ni va qadr-qimmatini tahqirlovchi, haqiqatga to'g'ri kelmaydigan yolg'on ma'lumotlar to'plab jami 18 ta video roliklar tayyorlab, 10 kun davomida ketma-ket o'zining kanalida tarqatgan. Aynan ushbu harakati uchun, ya'ni fuqaroning sha'ni va qadr-qimmatini kamsitib, yolg'on ma'lumotlar tarqatish orqali sharmanda qilganligi uchun Pop tuman sudi tomonidan 2025-yilning 10-noyabr kuni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 46.1 moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Xudbinlik domining tubiga sho'ng'igan ushbu shaxs sud binosidan chiqib, to'g'ri Tumorovlar oilasi oldiga borib, sizlarning oilangiz haqida yana ikkita video materiallarim bor. Ularni ham tarqatishim kerak deb, ushbu videolarni tarqatmaslik hamda oldindan tarqatilgan bir oilani parokanda qiluvchi sharmandali uydirmalardan iborat 18 ta videoni internetdan o'chirishni va'da qilib, Tumorovdan 300 AQSh dollari pullarni tovlamachilik yo'li bilan olgan, lekin fuqaroni aldab, videolarni o'chirmagan. Buni dedi o'chirib tashlashdi dedi, bitta yo'li bor dedi, faqat dedi
Aziz aka dedi, taftish yuzidagi mani rahbarim ular dedi. Rahbarim dedi, ular bilan maslahat qilib olishim kerak dedi. Bundoq qildi. 3 degdi, men aytdimki $3000 bo'ladigan bo'lsa kerak emas dedim. Kerak emas dedim. Yo'q dedi, $300 dedi. $300 dedi. Men keyin cho'mchagimdan chiqazdim, men agar shu bilan o'chirib tashlasang, mana $300 dedim. Bu keyin dedi $300 ni cho'mchakka soldida. Buni dedi ikkilasini ham o'chiraman dedi. Narigi 18 ta videoni ham o'chiraman dedi. Men bilingizda dedi, ijtimoiy tarmoqqa chiqazib, nominani oqlab qo'yaman dedi. 3 kun, 4 kun o'tdi, 5 kun o'tdi, video chiqmadi ham. Lekin narigi 18 ta videodan birontasi ham o'chmadi. Shundan keyin o'z jinoiy harakatlarini davom ettirib, $300 ga qanoatlanmasdan jinoiy sherigi Yo'ldashev bilan birga qo'shimcha 1.800.000 so'm pullarni berishni talab qilgan. Bizdan 15-kuni telefon qildi, meni ko'zim ko'rmaydi dedi. Bizga dedi montajga pul kerak dedi. 1.800.000 pul bo'ladi dedi. Biz aytdik, undoq bo'ladigan bo'lsa chiqazma qo'yaver, bizga kerak emas. Shu kuni sen bilan o'sha kuni gaplashdik erkacha. Sen nargilarni o'chirib tashlab, bizga bu videoni chiqazishing ham kerak emas dedik. O'rtadan 1 soat o'tgandan keyin yana bitta ayol kishini gapirtirib qo'yapti. Haligi telefonda ko'rsatgan videosini yana qo'yapti. Haqiqatdan men tumorplardan haqiqatdan jabr ko'rganman, degizdirib yana video joylayapti. Hali pul bermaganimiz uchun. Jazosizlikdan quturib ketgan jinoiy to'da a'zolari Nishonov va Yo'ldashevlar oilasi sha'ni haqida qayg'urayotgan shaxsni ilojsizlik sharoitiga solib qo'yib, endilikda videolarni o'chirish 16 million so'm bo'lishini vaj qilib, jinoiy qilmishlarni niqoblash maqsadida jinoiy daromad iniga aylangan Taftish Uz bilan 16 million so'mga shartnoma tuzishga majburlashgan. Sizga qancha berish kerak unga? Nima deysiz? Qancha berish kerak? Shartnoma asosida, shartnoma necha pul namanganga azizga? 16 million ekan shartnoma. Taftish Uzga rasmiy shartnoma bilan chiqadi. Ha, bo'ldi. Hamma videoni o'chiraman, kelaman, sizdan Adan Yagacha intervyu olaman deb bir dona so'zini yetmasdan chiqarib beraman. Hozirda mazkur jinoiy guruh a'zolari Jinoyat kodeksining 139-moddasida nazarda tutilgan boshqa shaxsni sharmanda qiladigan uydirmalar tarqatib tuhmat qilish, 168-moddasida nazarda tutilgan firibgarlik, 165-moddasida nazarda tutilgan tovlamachilik, 244-6-moddasida nazarda tutilgan yolg'on axborot tarqatish jinoyatlarini sodir etganligi aniqlanib, ularning barchasi protsessual tartibda ushlangan. Hurmatli fuqarolar, ushbu jinoiy guruhning qilmishlari ustidan ichki ishlar organlariga kelib tushayotgan murojaatlarning ko'pligi ularning harakatlaridan jabrlangan boshqa fuqarolar ham borligini ko'rsatmoqda. Agar siz tasvirda ko'rib turgan shaxslarning jinoiy xatti-harakatlaridan jabrlangan bo'lsangiz, Ichki ishlar vazirligi tergov departamentiga 71 kodi bilan 231 40 66 raqami orqali murojaat qilishingizni so'raymiz. Internet foydalanuvchilarida yuqoridagi shaxslarning chiqishlaridan davlat organi xodimlariga munosabatidan bular xalqqa yordam berayotgan edi degan xato fikrlar tug'ilishi mumkin. Aslida esa ushbu jinoiy guruh aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini oyoq osti qilib, oddiy xalq muammolarini daromad manbaiga aylantirib olgan.